Sizlar uchun tuzilganidan topdim mana. Malibu 2 rul qo'yilgan. Malibu 2 bor. Monitor, videoregistrator, hamma narsasi ishlab turibdi, knopkalari. Mana. Bu yerlar ham ishlaydi, hammasi ishlaydi. 2022 yilda ishlab chiqarilgan Zentra mexanik полик ka tashalgan. Чехол lar giyzilgan, химчистка etilgan. Чехол larni ham yaxshi qilaman, giyzilgan ekan. 2022 4 tane Nemax yaxshisidan yumshoq balonlar qo'yilgan, краска lari toza. Mejigar pultlar ham qo'yilgan. 207 mi? Ova. 907 mejigar. Xullas, minishga tayyor, аккуратный qarab haydalgan mashin. Motorlari ochilmagan ekan. Lekin 120 ming kilometr yurgan, motor ochilmagan mashinada. Shu darajada qarab minilgan mashin. ABS lari bor. Videoregistrator kameralari bor. Bunda takalarni ham qo'shib beramiz hammajini. Metan gazlari toza qo'yilgan. Kamchilik yo'q, краска si toza 100%. Hech yerida вмятина, boshqa narsa yo'q. Mashinani xohlasangizlar 10 million so'm bilan chiqarib beramiz. Hamma vaji bitadi. 4 million 350 ming so'mdan chiqadi. Oldindan ko'proq beraman deydi ular uchun 44 million bersangizlar, oylik to'lov 3 million so'mdan chiqadi. O'zlaringiz ana удобный grafikda chiqarib olaverasizlar. Bahosi 122 million, ustida kelishtirib qaytib savdo etib beramiz.